Hammangni bitta-bitta uyg'otishim kerak, ma? Maktabga kech qolasan, tur, kuchay. Tragediya. Mana ko'r. Pichoq qani, pichoq? Bitta-bitta ye, shu seniki, hech kim yemaydi shuni. Ana sherni manga ber. Qo'lingni kesadi hozir pichoq. Quvnoq Tayda paroxodining kema jurnali. 5-fevral. Choyingni ich hammang. Lekin ey. To'kasan hozir. To'kildi. Bolam, ol ye. Qornim to'q dedim-ku. Qo'shnidan bir sochiqcha olib kel-da. O'zimizda ham bor-ku. Olib kelib qo'yda shuni bo'lmasa. Man nima qildim? Manga ovqat baqirasiz. To'kiladi. To'kilma. Maktabga kech qolyapmiz. Ming marta aytaman, maktabga kiyadigan formangni dasturxon boshiga kiyma deb bu palazga. Ma, toza bo'ldi, kiy, tez-tez bo'l. Man bo'ldim, bitta tugmachasi ortiqcha ekan ona.